peshonamdagi ter yorug'lik tezligida shovullab oqardi desam mubolag'a qilmagan bo'laman biologiya xonasidagi soat mullari tosh asrda qolib ketganday tuyuldi men esa har daqiqa o'lib tirilardim bu makonda faqat men janob prays va tubsiz xalta qolgandek edi taxminan mezolit davrida direktor o'rinbosari tekshiruvni yakunladi hech narsa topolmagach u gangib qoldi va jahl ustida -ha, yo'l xaltaning oyog'ini osmondan qilgandi ichidagi hamma buyumlar yerga to'kildi endi o'rinbosarni ham tel, ter qopladi farqli jihati men sarosimadan u g'azabdan terilayotgandi balki hech qanday giyohvand modda yo'qdir u doimgidek so'zlashga tirishdi yo'q men ham xotirjam javob berishga harakat qildim janob prays yerdagi narsalarni birin ketin yoyib sport formam yoniga terdi kurtka va yo'l xaltam hayot bilan vidolashganday uning oyoqlari ostida jonsiz yotardi u bir xo'rsinib olib devorga tikildi mening esa jahldor erkak bilan bir xonaga qulflangan boshqa o'smirlarga o'xshab yig'lagim keldi janob prays poldagi buyumlarni ko'zdan kechirdi noqonuniy hech narsa yo'q xalta va kiyimlardan giyohvand modda yoki maktab qoidalariga mos kelmaydigan buyum chiqmadi birozdan keyin u og'ir tin olib kurtka bilan yo'l xaltani ham polga loqtirdi qo'llari bilan tizzasiga tayanib pastga egildi va ko'zlarimga nigohini qadadi mark menga rost so'zlashing uchun so'nggi imkoniyat beraman agar bor gapni aytsang o'zingga foyda agar aldasang o'zingdan o'pkala qo'l oyog'im titrab hayajonimni bosish uchun og'zimni to'ldirib nafas oldim endi gapir deb talab qo'ydi o'rinbosar bugun maktabga giyohvand modda olib keldingmi o'zimni yig'idan arang to'xtatib tomog'imga tiqilgan bir narsani zo'rg'a ushlab o'tingan ohangdagi ovoz bilan unga qaradim yo'q menda siz aytgan narsa yo'q siz nima haqida gapirayotganingizga tushunmadim yaxshi dedi u yengilganini tan olgandek buyumlaringni yig'ishtirib ketishing mumkin u bajarilmagan va'da singari polda yotgan bo'sh xaltamga oxirgi bor uzoq nazar soldi beixtiyor bir oyog'ini uning ustiga qo'yib so'nggi urinish sifatida yengil harakat bilan ezg'iladi mening toqatim toq bo'ldi imkoni bo'lsa tezroq shu xonadan chiqsamu yana o'sha bir maromdagi hayotimga qaytib bu qo'rqinchli tushni butunlay unutsam shu payt uning oyog'i nimagadir tegdi bu nima deb so'radi u mendan oyog'i bilan ohista bosib nima nima dedim savolga savol bilan buning ichida yana nimadir bor janob prays sumkani ko'tarib tagini paypaslashni boshladi men o'tirgan xona nazarimda alg'ov dalg'ov bo'layotgandek edi o'smirlik paytimda farosatli va samimiy yigit bo'lganman shu bilan birga -burs, sho'mtakaligim ham bor edi quloqsiz aldoqchi sho'mtagki ayyor va hayotdan xafa sho'mtaki o'n ikki yoshimda xavfsizlik tizimini sovutgich magneti bilan ishdan chiqarib yarim tunda uydan qochgandim men va do'stim uning onasiga tegishli mashinani neytral uzatmaga qo'yib tashqariga yitarib chiqarardik va bemalol haydardik yana ingliz tili muallimamiz konservativ xristian ayol ekanligini bilgan holda abortlar haqida insho yozardim yana bir do'stim ikkimiz onasining tamakisini o'g'irlab maktab binosi ortida bolalarga sotganmiz bundan tashqari marixuanani ostiga yashirin cho'ntakcha yasaganman janob praysning oyog'i shu maxfiy cho'ntakdagi marixuana xaltasiga tegib ketgandi bu gal aniq qo'lga tushgandim janob prays aytganini qilib juda qattiq ta'zirimni berdi bir necha soatdan keyin qo'limga kishan taqilgan holda politsiya mashinasining orqa o'rindig'ida o'tirar ekanman hayotim poyoniga yetdi deb o'yladim qaysidir ma'noda haq bo'lib chiqdim ota onam meni uy qamog'iga hukm etdi uzoq vaqt do'stlarimdan ayron qoldim maktabdan haydalgach yilning qolgan payti uyda o'qishga majburlandim onam sochimni kalta oldirib Marilyn Manson va metallika tasviri tushirilgan barcha futbolkalarimni uloqtirib tashladi otam esa har tong meni o'zi bilan ishga olib borar va to'xtovsiz har xil qog'ozlarni jildlashga joylashga majburlardi uyda ta'lim olish muddati nihoyasiga yetgach meni kichikroq xristian maktabiga qabul qilishdi topganingizdek u yerda o'zimni sohilga otilgan baliqday his etardim endigina o'zimga tegishli xulosa chiqarib mas'uliyatni his qila boshlagan paytimda ota onam ajrashishga qaror qildi men bularni o'smirlik chog'larim qanchalik suronli o'zim juda bezori bo'lganimga urg'u berish maqsadida aytmoqdaman to'qqiz oy ichida yaqin o'rtoqlarimni o'zimga tegishli qonuniy huquqlar va oilamni yo'qotishga ulgurdim balog'at davrimda shifokorim o'smirlikda yuz bergan voqealarni chinakam jarohatli ta'sir deb nomladi bu ta'sirdan chiqish o'zimni tiklash uchun oz emas ko'p emas yildan ortiq vaqt kerak bo'ldi oilamdagi muammo aytilgan yoki qilingan dahshatli ishlarda emas balki dahshatli ishlarning aytilmagani va qilinmaganida edi loren baffit boylik manbaini yoki jenna jemson ishqiy aloqalarini berkitgandek ota onam ham oilaviy sirlarini qalin parda ortiga yashirardi bu jihatdan bizga yetadigani yo'q edi hatto o'tirgan uyimiz yonib kulga aylansa da ota onam hammasi yaxshi ehtimol sal qizib ketgandirmiz ammo chidasa bo'ladi deb turaverardi ota onam ajrashganda ularning hech biri idish tovoqni polga urib sindirmadi eshikni taraqlatib yopmadi yoki xiyonatlar tufayli janjal qilmadi bir kuni ular ukam ikkimizni ajrimda aybimiz yo'qligiga ishontirib savollarimizga javob berishini bildirdi ha to'g'ri o'qidingiz gap bunday bayon turmushimiz qanday bo'lishi haqida edi ko'zlardan bir tomchi bo'lsin yosh to'kilmadi hech kim ovozini balandlatmadi men bilan ukam ota onamning suhbatiga noxos quloq tutdik hech kim hech kimga xiyonat qilmadi qanday yaxshi ehtimol sal qizib ketgandirmiz ammo chidasa bo'ladi to'g'ri tushunishingizni istardim ota onam yaxshi inson bo'lgan men ularni hech nimada ayblamayman va ularni juda yaxshi ko'raman barcha ota onalar qatori ularning ham o'z hikoyasi o'z hayot yo'li o'z muammosi bo'lgan boshqa ota onalar singari mening ota onam ham muammolarining bir qismini yaxshi niyatlar bilan menga uchirma qildi men ham farzandlarim bilan shunday qilsam kerak hayotimizda shunday chinakam jarohatli ta'sir yuz berganda qarshimizda deyarli hal etib bo'lmas muammolar turgandek tuyuladi ushbu muammolarni yecholmasligimizni anglab o'zimizni baxtsiz va nochor his qilamiz afsuski ish shu bilan tugamaydi agar bizda yechib bo'lmas muammolar -ma mavjud bo'lsa ong ostimiz bizga yo o'zgacha iqtidorli yoki o'zgacha nuqsonlisan deya baho beradi sen hammaga o'xshamaysan qoidalar sen uchun boshqacha ishlashi kerak shu tariqa biz takabburga aylanamiz o'smirlikdagi musibatlar meni takabburlik yo'liga boshladi va ancha muddat bundan chiqa olmadim jimmining takabburligi biznesga yo'nalib u o'zini behad muvaffaqiyatlidek tutgan bo'lsa mendagi ki kibr boshqalar bilan munosabatlarda aniqrog'i ayollar borasida yuzaga chiqardi jarohat oilamda yaqinlik yetishmagani va meni ajratib qo'yishgani tufayli kelib chiqqandi shu bois men mudom bu narsalarga jiddiy ehtiyoj sezardim barcha meni yoqtirishi va qabul qilishini o'zimga o'zim isbotlashga intilardim natijada ayollarga qanday yopishib oladigan odat chiqardim men sevgi ummoniga shu qadar sho'ng'idimki qaytib chiqish amri mahol edi o'zim bilmagan holda men o'yinchiga ha ha xo'r, xudbin va kelishgan o'yinchiga aylandim shu tahlid umrimning gullagan davrlari nosog'lom va yuzaki munosabatlarga o'ralashgan tarzda o'tib bordi ha ayollar bilan shirat qilish menga yoqardi ammo undan ham ko'proq boshqalarga kerakligimni o'zim uchun isbotlashni istardim meni xohlashardi meni sevishardi aqlimni taniganimdan beri birinchi marta o'zimni qadrli sezardim qadr chanqog'i bora bora aqliy ko'nikmaga aylanib kibr havoga berildim men o'zimni har narsani gapirish va qilishga haqli insonday his qilardim odamlar ishonchini sindirish ularning tuyg'ulariga vepsan boqish va shundan keyin kurakda turmas bahonalar bilan o'zimni oqlash ok men uchun odatiy ishga aylangandi inkor etmayman bu davrning o'ziga yarasha hayajonli va ba rohat baxsh tomonlari bo'lgan men bir nechta ajoyib ayol bilan tanishdim hayotim to'fonda suzayotgan kemaga o'xshardi ko'pincha ishsiz yurardim do'stlarim yoki onamning yashab keragidan ortiq ichardim shu alfos menga yaxshi munosabatda bo'lgan ko'plab do'stlarimni o'zimdan bezdirdim o'zimga chindan ham ma'qul kelgan ayolni uchratganda esa xudbiligim hammasini kunpayakun qilardi og'riq kuchaygan sari o'zimizni muammolar qarshisida nochor his qilamiz muammolarga chap berish uchun takabburlikka erik beramiz takabburlik ikki xil tarzda namoyon bo'ladi birinchisi men zo'rman qolganlar esa omadsiz demak menga o'zgacha muomala qilinishi kerak ikkinchisi men omadsizman qolganlar esa zo'r demak menga o'zgacha muomala qilinishi kerak tashqaridan har xil ko'rinsada bu ikki tushunchaning hamur bitta joydan o'zini o'zgacha hisoblovchilar odatda yuqoridagi ikkita holat o'rtasida yuradi kayfiyatiga qarab ba'zan dunyo cho'qqisida ba'zan yer qarida odamlar jimmini o'ziga bino qo'ygan narsis va so'takligini tez ilg'aydi chunki uning o'zi haqidagi uydirmalari chegarasiz lekin ko'pchilik o'zini jabrdiyda va yashashga noloyiq sanovchilardagi takabburlikni payqamaydi o'zini hayotdagi har bir hodisaning qurboni sifatida tushunishi kishidan ancha muncha xudbinlik talab qiladi binobarin menda bir dunyo muammolar taxlanib yotibdi boshqalarda esa umuman muammo yo'q degan fikrga kelish uchun juda katta quvvat va kibr zarur asl haqiqat shuki hayotda o'zgacha muammolar bo'lmaydi sizdagi muammolar bilan millionlab insonlar oldin yashagan hozir yashamoqda va keyin ham yashashda davom etadi xuddi siz bilgan insonlar singari muammolaringizni o'zgacha ko'rish ularni kamaytirmaydi yoki o'zingizni jabrdiyda his etishga huquq bermaydi bu shunchaki o'zgacha inson emasligingizni anglatadi xolos odatda shu fakt ya'ni sizdagi muammolar o'zgacha va jiddiy emasligini tan olish ularni hal etish yo'lidagi birinchi qadamdir biroq ayrim sabablarga ko'ra ko'p insonlar ayniqsa yoshlar bu haqida unutib qo'yadi bir qator professor va pedagoglar zamonaviy yoshlarda hissiy chidam yetishmasligi va xudbinoni talablar ko'paygani haqida fikr bildirgan kimgadir yoqmagani uchun ba'zi kitoblarni o'quv dasturidan olib tashlash holatlari ko'p yuz beradi notiq va o'qituvchilarga arzimas sabablar masalan qandaydir kiyimlarni helloven bayramiga ge, kiyishning haqoratli tarafi yo'q degan fikr uchun tufayli dag' qilinadi ishdan haydashdi ruhshunoslar qayd etishicha hozirgi o'smirlar maktabdagi eng oddiy muammolar sinfdoshlar bilan gap talashgani yoki yomon baho olgani uchun og'ir psixologik stressni boshdan kechiradi shunisi qiziqki muloqot har qachongidanda rivojlangan bir davrda insonlardagi takabburlik o'z cho'qqisiga yetmoqda zamonaviy texnologiyalardagi ayrim jihatlar komplekslarimizni avvalgidan ancha tez tarqatib yubormoqda bizga qancha ko'p fikr bildirish erkinligi taqdim qilinsa shuncha tez qarashlarimizga qo'shilmaydigan insonlardan uzoqlashishni istaymiz qarama qarshi nuqtai nazarga duch kelsak ularning mavjudligi tabimizni xira qiladi hayotimiz muammolardan xalos bo'lsa qolgan muammolarni o'zgacha hisoblay boshlaymiz shubhasiz internet va ijtimoiy tarmoqlar mo'jizaning o'zginasi hozir tarixdagi eng yaxshi davrda yashayapmiz ammo fikrimcha bunday texnologiyalar ijtimoiy tomondan o'zining aks ta'sirini ko'rsatmoqda juda ko'p odamlarni erkinlik va axborot bilan ta'minlagan texnologiyalar ularga takabburlik hissini doimgidan ko'proq singdirayotgan bo'lsa ne ajab mustasnolik balosi ko'pchiligimiz aksariyat ishlarni o'rtacha bajaramiz biror ishda işte qobiliyatli bo'lsak boshqa narsalarda o'rtacha yoki o'rtachadan pastligimiz sir emas bu shunchaki hayotning qonuni biror narsada chinakamiga usta bo'lish uchun juda ko'p vaqt va wa quvvat sarflash kerak biroq vaqtimiz va kuchimiz chegaralangani bois oramizdan deyarli hech kim bir işte nechta sohada yuksak cho'qqilarni zabt etolmaydi statistik nuqtai nazardan bitta odam barcha jabhalarda mislsiz natijalarga erishishi aqlga sig'masligi mumkin deylik juda muvaffaqiyatli biznesmenlar gohida oilaviy hayotni yo'lga qo'ya olmaydi mashhur sportchilar kesilgan daraxtdan qolgan to'nkaga o'xshaydigan holatlar ham talaygina yoki juda ko'p mashhur zamon bo'lgan insonlar yaxshi va xotirjam yashash borasida ularga havas va taqlid qiluvchilarga gə qaraganda moniqroq chiqib qoladi juda ko'pchiligimiz aksariyat hollarda o'rtamiyona oilalarmiz biroq chegaradan bu haqida juda kam gapiramiz yoki bosh qotiramiz boz ustiga buning muammoga aylanishi haqida hech qachon o'ylab o'tirmaymiz ha internet google facebook youtube va yuzlab kanalli televideniyaga ega -e bo'lish juda yaxshi biroq unutmasligimiz kerakki e'tiborimizning chek chegarasi bor ustimizda ustimizga kulayotgan axborot ko'chkisini tahlil qilishga qurbimiz va imkoniyatimiz yetmaydi shu sabab idrokimizga chindan da ta'sirli va noodatiy bir necha tomchi axborot yetib boradi xolos lekin kundan kunga ta'sirli va noodatiy axborotlar ham ko'paymoqda yaxshilarning yaxshisi yomonlarning yomoni eng buyuk sport rekordlari eng qiziq hazillar eng qayg'uli xabarlar eng qo'rqinchli tahdidlar bularning nihoyasi ko'rinmaydi hayotimiz ayni vaqtda muvaffaqiyatli kishilarning tajribalari haqidagi axborotlarga get to'lib ketgan bunga sabab shunday ruhdagi xabarlar omma e'tiborini jalb qilishidir aynan ular media biznesga millionlab dollar daromad keltiradi biroq juda ko'p odam o'rta miyona umr kechiradi hayotimizning aksar qismi o'rta o'rtamiyonalikdan tashkil topgan o'z o'zanida sokin oqadi hiddan ortiq axborotlar toshqini bizni mustasnolik boshqalardan ajralib turish odatiy hol ekaniga ishontirmoqchi bo'ladi ayni paytda hayotimiz sokin bir maromda davom etgani tufayli bunday axborotlar o'zimizni bir qadar tushkun va kuchsiz his qilishga turtki beradi alal oqibat ichimizdagi kibr va qaramlikni kuchaytirishga intilamiz afsuski bu vaziyatda o'zimiz bilan yana o'sha eski usullar aniqrog'i o'zimiz va boshqalarni madh etishga harakat qilamiz buning uchun kimdir tez boyib ketish yo'llarini izlashni boshlasa boshqa biri afrikada afrikada ochlikdan aziyat chekayotgan bolalarni qutqarish uchun dunyoning narigi tarafiga ravona bo'ladi yana kimdir boshi bilan o'qishga sho'ng'ib barcha mavjud sovrin mukofotlarni qo'lga kiritishga chog'lanadi kimlardir ming taassufki maktabda məktab, otishma uyushtirish bilan zo'rligini o'zi va ba boshqalarga isbotlamoqchi bo'ladi yana kimdir alamini muttasil va tartibsiz maishatlardan oladi bularning bari odamning o'z noyobligini isbotlash qutqusi bilan bog'langan ko'pchilik ushbu madaniy o'zgarishda yigirmanchi asrning so'nggi choragida tug'ilganlarni ayblamoqchi bo'ladi ammo bu avlod shunchaki ko'zga ko'ringan va doim diqqat markazida bo'lgani tufaylidir aslida o'zini alohida va noyob his qilish ehtiyoji barcha avlodlarda kuzatiladigan hodisa menga qolsa buning asosiy sababchisi va aybdori sifatida oab tomonidan singdirilayotgan mustasnolik orzusini ko'rsatgan bo'lardim muammo shundaki qamrovi keng texnologiyalar va ommaviy marketing juda ko'p odamlarning o'zlaridan kutgan umidlarini yakson qiladi mustasnolikni targ'ib qilayotgan manbalar ta'sirida odamlar o'zini baxtsiz deb hisoblaydi va ba boshqalar ularga e'tibor qaratishi uchun yanada noodatiy yanada radikal va yanada vuqorli bo'lishga urinadi yoshligimda jinsiy hayot bilan bog'liq kamchiliklarim o'sha davr pob madaniyatida ilgari surilgan erkaklikka oid kulgili mezonlar bilan yanada bo'rttirilgan <coughs> bunday mezonlarni hozir har qadamda uchratasiz kelishgan yigit xuddi rok yulduziday yul vaqtini o'tkazadi unga ko'rsatiladigan hurmat darajasi esa uni sevadigan va uni deb aqlini yo'qotadigan ayollar bilan o'lchanadi erkak uchun jinsiy maishatdan bo'lak muhim masala yo'q go'yo ayrimlar bunga erishish uchun o'z obro'sidan voz kechishga tayyor ommaviy axborot vositalari ongimizga singdiradigan real hayotdan yiroq bu kabi aqidalar o'zimizga bo'lgan ishonchni chilparchin qiladi biz bu kabi standartlarga mos emasligimizni e anglagach o'zimizni yeb bitirishda davom etamiz hal etib bo'lmas muammolar qarshisida ojiz his qilayotganimiz yetmaganday o'lganning ustiga tepkan qilib google tizimidagi oddiy qidiruv minglab insonlar bu kabi muammolarsiz yashayotganini ko'rsatadi texnologiyalar bizga yangi ruhiy muammolarni yaratib eski iqtisodiy muammolarni yechib berdi internet nafaqat ochiq manbadagi muammolar koni balki ochiq manbadagi shubha xatar va isnod demakdir